Boshladingizmi? Assalomu alaykum, Dangalchi bola kanali a'zolari, obunachilari. Xo'p, Tysonni ko'pchilik so'rayapti, Tysonga ulgurmayotganlar, Tyson sotilib ketdi. Xuddi o'shunga o'xshagan Cane Corso qop-qora rangidan, yoshi 2 yosh, jinsi erkak. Narxini $200 deyilyapti. Kelishiladi. Xo'p, holatini ko'rib turibsizlar, juda yirik, o'ta yuvosh mol, qo'y, odamga uncha tegmas ekan, yuvosh, aqlli ekan. Xo'p, holatlari yaxshi, lapalari kattagina. Buni охрана uchun, haligi cho'ponlar olsa bo'ladi, qo'y qo'zilarga, cho'ponlikka juda удар narsa bu. Qo'rquv nimaligini bilmaydigan zot, bilasizlar o'zlaring. Xo'p, bunga aloqa uchun telefon nomerlar 93lik 242 11 20 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Telefonimiz yaxshi chiqmaydigan bo'lsa, Telegram yoki Instagram, WhatsAppdan yozsalaring bo'laveradi.